san juda ham lol qoldiradigan bola ekansan. Bilasanmi? Menda o'zim qizlarim bo'lgan. Lekin senga o'xshab hech kim bilan unaqa mazza qilmasdim. Sen ajoyibsan va chiroylisan. Va sen mana ahmoqona hazillarimizni kulasan. Ular ahmoqona emas. Men seni aldamayman, ular menga rostdan ham yoqadi. Sen ham yoqasan. Ko'rasanmi? Xuddi taqdir bizani ikkalamizni uchrattirgandi. Ha, endi men seni bitta upsam. Bo'ladimi? Hali yo'q. Lekin bilasanmi nima? Nima? Bilasanmi, men bu yuzim nimagadir o'zidan o'zi orishni boshlayapti. Agar sen uni o'p qo'ysin, balkim orishni bas qilar. Mayli. Endi mana ozgincha tamog'im oryapti. Endi boshqa oryapti-mi? Oryapti. Endi labla. Qo'y bo'lasan, o'pishlaring ko'tti yarasini tuzatmaydimi?